Qaro ko'zim, kelu endi mardumlar fan qilgin. Ko'zim qarosida mardum kibi vatan qilgin. Yuzingga ko'ngil ravzasin yasa gulshan, qadinga jon gulshanin chaman qilgin. Takovaringa bag'ir qonidan xino bog'la, itingga g'amzada jon rishtasin rasan qilgin. Navoiy anjumani shavqi jon aro tussang, aning boshog'liq o'qin. Shan'i anjuman qilg'il. Alisher Navoiyning eng dilbar g'azallaridan biri Qaro ko'zim deb boshlanadi. Ya'ni Qaro ko'zim kelu endi mardumlar fan qilg'il. Ya'ni biz o'zbeklar o'zimiz sevgan insonni Qaro ko'zim deb aytamiz. Qaro ko'zim kel endi mardumligini fan qilgil. Ya'ni mardumlik ikkita ma'noda. Odamgarchilik, ikkinchi ma'nosi ko'z qorachig'i. Ko'z qorachig'ini mardumak deb aytadi, mardum deb aytadi. Ya'ni ey qora ko'zim, ey mening sevgilim, ey mening mahbubim, ey qalbimning suyuklisi, kel, endi mardumlikni, meni ko'zimni qorasini, deylik ko'zimni ichidagi gavhar bo'lgin sen, shuni odat qilgin. Ko'zim qarosida mardum kibi vatan qilgin. Ko'zimni qarosiga kirganda, xuddi o'sha qorachiqni gavhari kabi u yerni vatan tutgan. Savol tug'iladi. Bu qachon sodir bo'ladi? Qachonki siz sevgan inson qarshingizda o'tirsa, uning chehrasi sizning ko'zingizga tushadi va go'yoki siz u bilan dunyoni ko'ra boshlaysiz. Alisher Navoiy aytayotgan bu ikki misra insonni deylik, o'zini yoriga bo'lgan ta'rifi deylik, til bilan ifodalash qiyin bo'lgan, qalbda kechadigan bir portanali, isyonkor bir tuyg'uning betakror ifodasi deb aytish mumkin. Akrom, katta rahmat. Endi Navoiy ijodi haqida gapiradigan bo'lsak, Navoiyni ijodi bugungi kunda nimasi bilan ahamiyatli va nima uchun o'qilishi kerak Navoiy asarlari? Alisher Navoiyning ijodidagi muhim xususiyat, barcha daholarga xos bo'lgan bir jihat bu, ya'ni Navoiy ko'targan muammo va u taqdim etgan yechimlar faqat o'z zamonasi yoki o'zi yashagan jo'g'rofiy hudud bilan cheklanmaydi, balki o'zidan keyingi zamonlarga ham aktual, ya'ni dolzarbligini saqlaydi va nafaqat o'zi yashagan hudud, balki boshqa hududlar, boshqa xalqlarning hayotidagi muammolarga ham yechim bo'la oladi. Hozir biz yashayotgan zamon texnikalarning rivojlanishi, axborot deylik oqimlarining o'ta tig'izlashuvi bir davrida insonlar qalblaridagi halovatni, ruhiyatlaridagi bir xotirjamlikni yo'qotishdi va nazarimda Alisher Navoiy bizga umuman insonga zarur bo'lgan mana shu xotirjamlikni, halovatni, ruhiy bir baxtiyorlikni taqdim eta oladi. Shu jihatdan Navoiy bugun ham, ertaga ham inshaalloh dolzarb bo'lib qolaveradi. Bugunda Navoiyni kim o'qiydi degan savol qo'yiladigan bo'lsa, ko'pchilikdan men degan javobni olish qiyin. O'qiganlar ham aksar bu asarlarning nasriy bayonini o'qishadi, aslini esa tushunish qiyinligini aytishadi. Navoiyni to'liq tushunib yetilmasligiga sabab faqat tilmi? Alisher Navoiyni o'qish yoki tushunish masalasida bizda ikkita masala bor. Birinchisi tilini va Alisher Navoiyning g'oyasini tushunish. Kimdir aytadi, Navoiyni bilish uchun Qur'oniy ilmlar kerak, tasavvufni tushunish kerak deb aytadi. Men bu fikrlarni qo'llab-quvvatlagan holda aytamanki, Alisher Navoiyni tushunish uchun inson avvalo o'zini ham tushunishga harakat qilish kerak. Chunki Alisher Navoiy avvalo insonni yashashdan maqsadi va deylik, insonni jamiyatdagi o'rni va insonni oxiratdagi hayot haqida gapiradi. Shuning uchun men aytamanki, biz Navoiyni tushunish uchun nafaqat diniy bilimlarga, tasavvufiy tushunchalarga, balki insonni yer yuzidagi missiyasi, vazifasi haqida ham o'zimizni shaxsiy bir xulosalarimizga, shuningdek, Navoiyga nisbatan hurmatga, muhabbatga, ixlosga ham ega bo'lishimiz kerak. Masalan, maktab davridan boshlanadi. Navoiyni ulug'lash, uni buyukligini ta'kidlash maktab davridan boshlanadi. Lekin hayoti borasida qisqa bir ma'lumot yoki 2-3 ta g'azaldan namunalar yodlash aytiladi yoki biror asardan nasriy parchalar beriladi. Shu bilan cheklanib qolinyapti, masalan, maktablarda Navoiyni o'qitish. O'qitishni ham boshqacharoq yo'lga qo'yish kerak emasmi sizning nazaringizda? Ma'lumki, bu sobiq sho'ro davrida Alisher Navoiy biz uchun bir haykalga aylantirildi.
ya'ni u kishini biz jonli inson sifatida tasavvur qilmaydigan, qandaydir bir deylik real, ratsional hayotdan yiroq bir shaxs afsonaga aylantirdik. Shuning uchun maktab darsliklarida Alisher Navoiyni o'qitish uchun avvalo biz uni kundalik hayotimizga, bizni hayotimizga, bizni ruhimizga, ongimizga, zihniyatimizga naqadar yaqin ekanligini bolalarga singdira bilishimiz kerak. Tarjimai holni o'qitayotganda uni qachon tug'ilgani, deylik, nimalar ishlar qilgani emas, balki uni bolaligida qanday hissiyotlarni boshdan o'tkazdi, o'smirligida qanday holatlarni ko'chki boshdan kechirdi, davlat rahbari sifatida, deylik, o'sha Husayn Boyqaro hukumatining rahbari bo'ldi, bosh vazir sifatida u. Mana shu paytlarda u qanday shaklda xalqqa xizmat qildi? Deylik, oxirat va dunyo uchun qay tariqa u muvofiqlashtirdi? Shu kabi masalalarni bolalarga singdirish kerak. Bu hozir davr talabi, ya'ni bolalarni ongini, ruhini o'stirishda mana shunaqa jihatdan agar muammoni qo'ysak, nazarimda deylik, Navoiyni yana ham yaqinlashtiramiz, xalqqa yaqinlashtiramiz. Va aytishimiz mumkinki, bizda manbalar bor, Navoiyni hayoti haqida uni asl amalga oshirgan ishlarini bilib olish imkoniyati bizda mavjud, faqat masala uni xalqqa yetkazishda. Mana shu yerda muammo qoldi. Buning uchun o'sha maktab darsliklarini yozayotgan olimlarimiz va bugungi navoiyshunoslarimiz Navoiy shaxsiyatini, u amalga oshirgan ishlarini xalqimizga tushunarli bir tilda bayon qilib berishlar kerak. Menki kunigacha o'zimni Facebookdagi sahifamda Hazrat Navoiyni shu qurilish masalasida amalga oshirgan ishlarini namunalarini yozdim. Masalan, qurgan masjidlarni ro'yxatini yozib chiqdim. Bu juda ko'p meni nazarimda foydalanuvchilarni hayratlantirdi. Shu qadar ko'p masjid qurilganki, Navoiyni o'zi tomonidan bu uni deylik hayotiga yoki hatto ijodiga bo'lgan munosabatni belgilashda alohida ahamiyat kasb qiladi. Keyin biz Navoiyni hamisha bir bosiq yoki hattoki bo'shangroq inson sifatida tasavvur qilishga o'rganib qolganmiz. Kinolarda shunday ko'rsatishadi. Yo'q, u kishi ancha deylik qattiqqo'l bo'lgan, ancha hattoki qiziqqon odam bo'lgan, zolimlar bilan murosa qilmagan. Hatto asarlarini o'qisangiz, hayratlar birorini o'qisangiz, mana oddiy bir misol keltiraman. Deylik, kotiblar haqida bir bob bor, hayratlar birorda, qalamkashlar haqida. Shunda davlatni, deylik, o'sha administratsiyasida, davlat boshqaruvida ishlab turib, podshohga noto'g'ri ma'lumot beradigan kotiblarga Navoiy o'sha kitobni o'zida o'lim jazosini o'qiydi. Ya'ni bu kabi deylik jazolarni o'qish uchun to'g'ri boshini kesish kerak, dorgosi kerak, yolg'onchi kotiblarni deb hukm chiqarish uchun, demak, insonni tabiatida albatta qattiqqo'llik, shiddat bo'lish kerak. Ya'ni Navoiyni tabiati bilan bog'liq bo'lgan jihatlarni ham bir hayotiy bir shaklda haqiqatdan yetkazadigan bir davr keldi. Siyosiy ishlar haqida gapirdingiz, hayot haqida gapirdingiz. Endi masalan, Navoiy hozirgi zamonamizda, hozirgi zamonaviy siyosatda bo'lib qoladigan bo'lsa, uni qanday qilib tasavvur qilgan bo'lardingiz? Masalan, bugungi kunda siyosatshunoslik nima o'rganishi mumkin Navoiyda? Alisher Navoiyni hali bizda siyosatchi yoki bir siyosiy shaxs o'laroq o'rganish bizni ilm fanimizda, o'zbek ilmiy sferasida hali bu kabi tadqiqotlar amalga oshirilmadi. Sizning savolingiz haqiqatdan dolzarb. Va biz Navoiy bilan bog'liq ma'lumotlarni g'arb adabiyotlarida asosan u kishini siyosatchi sifatida ko'rganini bilamiz. Va Navoiy o'z davridagi mamlakatda shu Temuriylar saltanatida, Sulton Husayn saltanatida davlat ichida davlat qurgan yirik shaxs edi. Navoiyni so'zi uni o'sha davlatda siyosatda ikki qilinmagan va Sulton Husaynning siyosatini mag'zida Alisher Navoiyni siyosat turgan aslida. Bu inkor etib bo'lmaydigan haqiqat. Bu narsa o'sha u kishini yozgan munshoatlarida, ya'ni shahzodalari bilan bo'lgan yozishmalarida yaqqol ko'rinib turadi. Hatto bir shahzoda Navoiyga xat yozib, sizning bir og'iz gapingiz bilan barcha muammolar hal bo'lib ketadi, iltimos shuni hal qilib bering degan hatto murojaatlar bor. Va Navoiyni siyosiy qarashlari asosan islomiy, asosan emas, mutlaq shariat qoidalariga asoslangan edi. Shoir o'zini Hayrotlar biror kitobida Sulton Badiyuzzamon Mirzoga, ya'ni Sulton Husaynning o'g'liga nasihat qiladi. Shunda u nima tavsiya qiladi? Birinchi o'rinda, deylik, Allohning oldidagi vazifangni bajar. Ikkinchi o'rinda sultonning oldidagi vazifangni bajar deydi-da. Uchinchidan, agar maqsadi asliga, ya'ni asl maqsadga yetishni istasang, shariati Muhammadni tuzgin deydi. Ya'ni agar biz bugungi kunda agar Alisher Navoiyni siyosatchi bir shaxs sifatida oramizda tasavvur qiladigan bo'lsak, uni bu g'oyasidan ayro holda tasavvur qila olmaymiz va u bugun
insoniyatni xaos holatidagi, ya'ni ham siyosiy jihatdan ham qadriyatlarning qadrsizlanishi, hatto qadriyatsizlik qadriyat darajasiga ko'tarilayotgan bugungi davrda u bu muammolarning yagona yechimi sifatida islomni taqdim qilgan bo'lardi. Navoiyni o'rganish bugun yoki kecha boshlangani yo'q, bu uzoq vaqtlardan beri o'rganib kelinyapti. Bugungi kunda navoiyshunoslar navoiyni qaysi qirralarini o'rganishmoqda? To'g'ri aytasiz. Bugungi kunda men shaxsan o'zim deylik o'sha Toshkentdagi Fundamental Fanlar Akademiyasining kutubxonasi, milliy kutubxonalarda o'tirib 107 dona dissertatsiyani o'qib chiqdim. Ya'ni bular doktorligi va nomzodligida va menda bugun o'zbek navoiyshunosligi, ya'ni falsafiy deylik qonun qoidalarga, ilmning falsafiy yo'nalishida metodlarga tayangan holda yozilgan 107 ta navoiyshunoslik tadqiqotlari haqida menda yaxlit bir ma'lumot bor. Va shunga qarab men tayanib bugun navoiyshunoslikni vazifasi nima ekanligi haqida muayyan bir o'zimni fikrlarimni aytishim mumkin. O'sha sobiq sovet davridagi navoiyshunoslikda Navoiydan marksizm, leninizm g'oyalari izlandi. Mana shu g'oyalar naqadar navoiyshunoslikda aksini, Alisher Navoiy ijodi aks ettirgan asosiy muammo shu edi. Mustaqillik davri navoiyshunosligida esa Navoiyning o'sha tasavvufiy jihatlariga ko'proq e'tibor qaratildi. Lekin men bugun aytgan bo'lardimki, Alisher Navoiyni sof sufiy sifatida, tariqatchi bir solih sifatida tasavvur qilishimiz ham haqiqatga yaqin. Lekin avvalo Alisher Navoiy jamiyatda yashayotgan faol qatlamni tarbiyalash uchun qayg'urgan. U tarki dunyolikni targ'ib qilmadi, balki ijtimoiy hayotda yashab insonlarga manfaat keltiradigan g'oyani ilgari surdi. Bu Allohning roziligi yo'lida bo'lish kerak edi. Va bugungi navoiyshunosligimizda ana shu asl o'zakni, Navoiyning asl g'oyasini deylik ham falsafiy jihatdan, uning deylik o'sha diniy e'tiqodlari, siyosiy faoliyati Alisher Navoiyni shu kabi hech qanday bir mafkuraga tayanmagan holatda, biron bir mafkuraning ta'siridan xoli bir shaklda taqdim etish kerak bugun Alisher Navoiyni xalqqa. Va shu yo'lda bizda hozir navoiyshunoslikda harakatlar boshlangan, olib borilayotgan tadqiqotlarda buning belgilarini topa olamiz. Endi mana Alisher Navoiyni dunyoga tanish masalasi ham ko'tarilmoqda hozirgi paytda. Umuman Navoiyni dunyoga tanitishga ehtiyoj bormi? Juda ham o'rinli bir savolni berdingiz. Men aytamanki, Alisher Navoiyni dunyoga tanitishga hech qanday ehtiyoj yo'q. Uni avvalo o'zbek xalqi tanishga ehtiyojmand. Keyin turkiy dunyo. Umuman turkiy dunyoni bir yaxlit shaklda tasavvur qilsak, butun turkiy dunyo bugun Alisher Navoiyni deylik ta'limotiga muhtoj bo'lib turibdi. Chunki u deylik Navoiy o'zida milliy g'ururni, milliy davlatchilikni va o'sha deylik haq oldidagi bandaning vazifalari haqidagi yaxlit bir konseptual ta'limot hisoblanadi. Men aytamanki, Alisher Navoiyni asarlari bu oddiy tuyg'ular deylik tizmasi yoki nasihatlar jamlanmasi emas. U aniq konsepsiya. Insonni deylik boshlang'ich nuqtadan boshlab turib, tafakkurini o'stirib borib, komil inson sifatida jamiyatga taqdim qilishni qo'yadi. Agar biz o'zbek xalqi, umuman turkiy millatlar Alisher Navoiyning g'oyalaridan munosib bir tarzda oziqlanishga erishsak, shu tarzda dunyoqarashimizni shakllantirsak, bu bizni amaliy hayotimizda, jamiyatdagi siyosiy hayotimizda, ijtimoiy hayotimizda, dunyoga bo'lgan munosabatimizda bu aks etsa, Navoiy ya'ni chin ma'noda bizni xalq va millat sifatida shakllanishimizda o'zak, ildiz vazifasini o'tay olgandagina biz Navoiyni dunyoga taqdim qilishimiz kerak. Ungacha qilinadigan ishlar hamma sun'iy bo'lib qolaveradi. Masalan, biz Yevropa deylik uyg'onish davrida asosiy rol o'ynagan Danteni olamizmi yoki Shakespeare'mi yoki Michelangelo yoki Bruno, umuman Yevropa g'arb faylasuflarni oladigan bo'lsak, ular chin ma'noda Yevropaning uyg'onishiga asosli va deylik yetarlicha ta'sir ko'rsatdi va shuning uchun ularni o'rganish biz uchun qiziqroq. Aytmoqchimanki, Navoiyni ham shu maqomda biz o'rgana olsak, keyin dunyoga tanitish haqida o'ylab ko'rsak bo'ladi va shunda dunyo ham Navoiyga ehtiyoji borligini anglab yetadi. Endi mana Navoiyning asarlarini tushunish uchun, Navoiy merosini anglab yetish uchun avvalo tilni bilish kerakligi haqida gapiryapmiz. Diniy, dunyoviy ilmlardan xabardor bo'lish lozimligi haqida gapiryapmiz. Bundan Navoiy ijodi, Navoiy asarlari faqat xoslar uchun degan fikr kelib chiqmaydimi?
Menga bir jurnalist do'stimiz savol bergandi. Alisher Navoiyni hamma o'qish shartmi deb aytgandi. Men aytdim, hamma o'qish shart emas. Chunki hamma o'qishga uni qodir emas haqiqatan. Alisher Navoiyni o'qigan odam o'z-o'zidan xoslar qatlamiga ko'tariladi. Ustozimiz Najmiddin Komilov aytgandilarki, endi iloji yo'q, hayot shu, jamiyatda tabaqalar mavjud. Bu tabaqa boylik bilan emas, balki fikr, tafakkur dunyoga bo'lgan munosabat jihatdan insonlar tabaqalanadi, iloji yo'q. Buni Alisher Navoiy ham o'zi e'tirof qilgan. Hech kimni hech qachon teng qilish mumkin emas. Na dunyo qarashini, fikrlarni bir qolipga solib bo'lmaydi. Hech kimni bir xil bir shaklda kiyintirib bo'lmaydi. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, Navoiyni qabul qilish ham ommatan bo'lishi bu mumkin emas. Va ustozimiz Najmiddin Komilovning gaplariga qaytaman. Biz Navoiyni avomni maqomiga tushirmaylik, balki avomni Navoiyni maqomiga ko'taraylik deganlar. Va men bugun mana shu so'zni aytmoqchiman. Navoiyshunos bo'ladimmi, umuman mana shu o'zbek millatini bir ziyoli bir vakili, albatta Navoiyni bilish kerak. Bunga ziyoliman degan odam majbur. Lekin boshqalarni majbur qila olmaymiz. Balki boshqalarni da'vat qilamiz, tushuntiramiz, xohlasa kelsin Navoiyga. Halima Xudoyberdiyeva, Alloh rahmat qilsin, shoir ham yozgandilar, Navoiy non deb yozgandilar. Kimning ma'naviy qorni och bo'lsa, albatta shundanga keladi. Mana Akrom, bir necha yillardan beri Navoiy ijodi bilan shug'ullanasiz, Navoiy ijodini tadqiq qilasiz. Bugungi kunda nimalar bilan mashg'ulsiz? Alisher Navoiy bilan bo'lgan munosabatlarning bir qancha deylik aspektlarga ega bo'ldi o'tmishda. Ya'niki, hatto Navoiyga ozgina tanqidiy qaragan meni nima deydi, nuqtalarim bo'ldi. Shunaqa bosqichdan o'tdim. Aynan Alisher Navoiyni ba'zi bir g'oyalarga e'tiroz bildirishga chog'langanman, go'yoki, ya'ni bu juda bir o'rganish davridagi bir bosqich edi. Lekin bu meni Navoiyga ham yaqinlashtirdi va bugun Alisher Navoiyni xalqqa taqdim qilish uchun izchil bir shaklda amaliy ish qilish kerakligini tushunib yetdim va bugun Hayratul Abror dostonini sharhiga qo'l urdim Allohning izni bilan, duolar ustozlarimizdan duo olgan holda va bu sharh 3 jildni o'z ichiga oladigan bo'ldi. Hayratul Abror dostonining o'zi 20 ta maqoladan iborat. Bu 20 ta bob degani. Va muqaddimani o'zi 20 ta yana alohida bobni tashkil qiladi. Shunda muqaddima 20 ta bob, asosiy qism 20 ta maqolat, 40 bob bo'lyapti. Va bundan tashqari kirishda bismillahirrohmanirrohim, ya'ni basmalani ta'rifi bor va oxirida alohida xotima bor. Shu tariqa doston 40-42 ta bobni tashkil qilyapti. Hozir birinchi kitobni biz nashrga tayyorladik. Xudo xolasa ertaga, ya'ni 9-chi deylik, o'sha fevral kuni nashrdan chiqishi kutilyapti, xudo xolasa. Bunda birinchi kitobda muqaddimani sharhini berdik. Ikkinchi kitobda dastlabki 10 ta maqolat va 3-chi kitobda keyingi yana 10 ta maqolatni sharhini beramiz. Shu tariqa 3 ta jilddan iborat Hayratul Abrorni muxtasar bir sharhini amalga oshiryapmiz. Bu sharh matn, ya'ni o'zi baytni tashkil qiladi. Keyin sharh beramiz, ya'ni tushuntiramiz uni ma'nosini iloji boricha qo'ldan kelguncha. Keyin lug'at beramiz, qiyinchilik tug'ilgan so'zlarni tushunish uchun va nasriy bayon beramiz. Har bir baytning nasriy bayonini o'qishingiz mumkin bo'ladi. Aytmoqchimanki, shu tarzda bu ishni olib borish kerak, toki shunda Hayratul Abror dostoni, bu yuqorida aytdim, bu konseptual bir dasturiy qo'llanma, konseptual qo'llanma, ya'ni jamiyatga, jamiyat hayotida yashaydigan faol bo'lgan qatlamni tarbiyalashga mo'ljallangan qo'llanma ekani shunda yuzaga chiqadi. Va bundan tashqari Telegram kanal ochganmiz, Hayratul Abror degan, u yerda o'sha muayyan parchalarni berib boryapmiz. Bundan tashqari o'zbek deylik onlayn sferasidagi Azon TV, Tarjumon Media kabi qator kanallar bilan mana shu Hayratul Abrorni va Lison Tayirni ko'rsatuv shaklida sharhlab boryapmiz. Umid qilamanki, Alloh yordam bersa bu xalqimizga foydali bo'ladi.